Assalomu alaykum fizika xizmatlari. Sizlar bilan Registon ta'lim loyihasida 101 masalaga 101 yechim yo'nalishimiz bo'yicha mana video darslarimiz davom etadi va quyidagi fizikadan bir qiziqarli masalani ko'rib chiqamiz. Bu masalamiz fizika kursini statika bo'limiga oid bo'lib, bizda quyidagicha shart berilgan. Ya'ni mana shu sterj uzunlikdagi sterjim bor. Sterjinda har bir bo'lagi bir xil miqdorda uzunlikka ega va bu bir jinsli sterjin. Va sterjinning massasi katta m ga teng va mana shu xuddi shunday shaklda ko'chmas bloklar orqali, ya'ni bu bloklar albatta qotirilgan devorga va aylanuvchi bu bloklar orqali m massali yuk osilgan. Demak, m massali yukni mg og'irlik kuchi bo'ladi. Va bizga m massali yukni bergan holatda bizga blokni massasini top degan shart beryapti. Demak, bizda nima bo'ladi? Bu yerdan mg og'irlik kuchi bo'ladi va bu kuchni mana shu yerda taranglik kuchi sifatida ip bo'ylab davom ettirsak, mana bu yerdagi taranglik kuchiga teng. Demak, bizdan birinchi olingan xulosa ipdagi taranglik kuchi mg og'irlik kuchiga teng ekan. Ya'ni yukning og'irlik kuchiga. Endi bizda har bir bo'lakni x masofadan deb oladigan bo'lsam, mana bu masofam 2x bo'ladi. Endi o'zi blokni 5 ta bo'lakka bo'lganman, demak uni og'irlik markazi uni o'rtasidan hisoblaydigan bo'lsam, demak mana bu x ni o'chiramanda, bu masofani men x taqsim 2 deb berib qo'ysam bo'ladi. Demak, biz kuch momenti bu mavzusiga murojaat qilamiz. Richakni chapga aylantiruvchi kuch momenti bilan o'ngga aylantiruvchi kuch momentlari yig'indisi 0 bo'lsa, shu richak muvozanatda turadi. Hozirgi holatda bu muvozanatda turibdi. Demak, chapga aylantiruvchi momentni m1 deyman va bu blok orqali o'ngga aylantiruvchi momentni m2 deyman. M1 momentim mana shu og'irlik kuchini, ya'ni richakning og'irlik kuchini aylanish o'qigacha mana bu bo'lgan masofaga ko'paytmasiga teng. Demak, katta mg ko'paygan x taqsim 2. Chapga aylantiruvchi momentimizni mana shu taranglik kuchini bu masofaga ko'paytmasi. Demak, taranglik kuchi ko'paygan 2x. Demak, ikkalasining yig'indisi 0 bo'lsa, ular muvozanatda turadi. Demak, ikkalasi teng bo'lishi kerak va yo'nalish jihatidan o'zaro qarama-qarshilik ko'rinib turibdi. Demak, bu ifodadan ikkala momentlarni tenglayman. Ya'ni m1 teng m2 bo'lgandagina bular muvozanatda turadi. Demak, mg ko'paygan x taqsim 2 teng taranglik kuchi ko'paygan 2x. X larni qisqartirib taranglik kuchini yo'q, bizda blok massasini so'ragan. Blok massasini topadigan bo'lsam, taranglik kuchi ko'paygan 2 ni va bu 2 ham yoniga chiqib ketadi mahrajda bo'lgani uchun bizda g ga bo'linmasi bo'lib qoladi. Demak, blok massasi va bu taranglik kuchini biz yuqorida oldik. Mana bu yuk mass og'irlik kuchiga teng deganmiz. Demak, mg ko'paygan 4 taqsim g. Va erkin tushish tezlanishlari qisqarib ketib, yukning massasi 2,5 kg edi. 2,5 ko'paygan 4 olsak, demak 10 kg. Demak, blokning massasi bizda 10 kg'ni tashkil qilar ekan. Bizni kuzatishda davom eting. Loyihalarimiz sizga qiziq bo'layotgan bo'lsa, loyihalarni do'stlaringizga ham ulashib qo'ying.